salom qadrdon o'quvchilarim bugungi videoda men sizga ielts listeningning eng qiyin qismi part 3 dagi multiple choice savollari bo'yicha bepul dars o'tib beraman ha ha bu shunchaki youtube videos emas balkim pullik darslarimda multiple choice savollarini qanday tushuntirib bersam xuddi shunday namuna va analizlari bilan tushuntirib beraman qani ketdik namuna audiosini boshlashimizdan oldin sizga ikkita muhim maslahatim bor birinchidan multiple choice savollarni audiosini tinglashdan oldin erinmasdan bitta bittalab savol va variantlarni o'qib ichida sizga notanish so'zlar bo'lsa tarjima qilib sinonimlari bilan iloji boricha topishga harakat qilish kerak chunki multiple choice savollarida audioda ma'lumot juda ham ko'p bo'ladi o'sha ma'lumot sizga audioda aytilayotgan paytda tez analiz qilib tushunib olishingiz va javoblarda berilgan variantlarning qaysi biriga mos kelishini aniqlab olishingiz uchun siz savol va uning variant javoblarini yaxshi o'qib olgan bo'lishingiz kerak shuning uchun ham audioni tinglashga shoshmang hech ham mayli o'n besh daqiqa vaqtingiz ketsin o'nta savolni o'qib chiqishga o'ttiz daqiqa vaqtingiz ketsin lekin hammasini bitta bittalab sinchiklab variantlarni o'xshash variantlarni bir biridan farqini topib chiqishingiz kerak ikkinchi maslahatim audioni tinglab savollarni ishlab bo'lganingizdan so'ng shunchaki bo'ldi mashq tugadi ishlab bo'ldim degan usulda bo'lmaslik kerak ya'ni aytmoqchimanki ko'pchilik o'quvchilarning xatosi multiple choice savolni ishlagandan so'ng o'nta savolni ishlagandan so'ng javoblarini tekshiradi yaxshi beshta topdim oltia topdim to'rtta xato lekin nima uchun mana shu to'rtta savol xato chiqqanini qayerda xato qilganini audioni nimasini tushunmaganligini analiz qilishmaydi analiz juda ham muhim narsa agar siz analiz qilmasangiz darajangiz oshmaydi shunchaki har safar geta veres, geta Yakından, uh, oluşun, test ishlab ketaverasiz ketaverasiz bir xil natijalarni olaverasiz natijalaringizda o'zgarish bo'lmaydi xuddi shu muammo meni o'zimda ham bo'ldida ielts testida emas yaqindan haydovchilik guvohnomasini olish uchun testga tayyorgarlik ko'rishni boshladim bu testda sizga o'nta test savollari beriladi multiple choice savollari va testdan o'tish uchun to'qqizta to'g'ri javob topishingiz kerak avtosladagi o'qituvchi menga ichida 700 ta savoli bor testlarni mobil dasturi bor ekan telefonimga tashlab berdi boshida men ham o'quvchilarning oddiy xatosini qildim bilasizmi nima qildim shunchaki test ishlab ketaverdim telefonimda qayerda yursam ko'chadami uydami bo'sh vaqtim bo'lsa test ishlab ketaverdim umumiy natijalarim olti yetti o'nta savoldan omadim kelsa sakkizta edi ammo juda ko'p test ishlashimga qaramasdan natijalarim oshmadi men imtihondan um, o'tishim um, uchun 9 ta to'g'ri topishim kerak lekin natijalarim 6 7 tadan oshmayapti shunda tushundimki men ham um, o'quvchilarning oddiy xatosini qilyapman ya'ni noto'g'ri javoblarimni analiz qilmayapman keyin testga tayyorlanish yo'nalishimni o'zgartirdim test ishlashni ishlab bo'lganimdan so'ng o'tirib hamma xato topgan xato chiqqan savollarni yozib chiqdim nimaga ulardan xato qildim nima uchun men tanlagan javob noto'g'ri bo'lib chiqdi nima uchun bu variant to'g'ri bo'lib chiqdi erinmasdan analiz qilib xatolarimni daftarga yoza boshladim shundan so'ng natijalarim ham ko'tarila boshladi shuning uchun ham maslahatim doimo test ishlagandan so'ng analiz qilishni odat qilish kerak bo'lmasa natijalaringiz oshmaydi namuna savol va audioni Cambridge 16, 16-chi Cambridge kitobidan oldim e'tibor bering Assignment on Sleep and dreams deb atalgan ya'ni uh, uyqu va tushlar bo'yicha vazifa assignment aynan universitetdan berilgan vazifa assignment deyiladi 21 savolga qarang Look, read that one reason why we often forget dreams is, is that. birinchi kali so'z luk ya'ni bunda ikki kishi gapiradi biz aynan lyukni aytgan sababini topishimiz kerak ikkinchi shaxs suysi sözü, suzini aytgan ma'lumoti bizga muhim emas lukni belgilab qo'yamiz one reason ikkinchi muhim so'z ya'ni nima uchun biz tushlarni unutib yuborishimizning bitta sababi sababini belgilashimiz kerak luk one reason we often forget dreams bu yerda kalt so'zlar bo'lyapti a javob our memories cannot cope with too much information. bu yerda kalit so'z too much information bo'ladi too much ingliz tilida salbiy birikma hisoblanadi haddan ziyod ko'p degani shunchaki ko'p ma'lumot emas haddan ziyod keragidan ortiq ma'lumot agarda lyuk audioda miyamiz ko'p ma'lumotni qabul qila olmaydi desa a javob mos kelmasligi mumkin chunki a javob ko'p ma'lumot demayapti haddan ziyod keragidan ortiq ma'lumotni qabul qila olmaydi eplay olmaydi too much information kalsuz. b we might otherwise be confused about what's what's real real confused about whatre ya'ni haqiqiy narsani aks holda chalg'itib yuborishimiz mumkin adashtirib yuborishimiz mumkin confused bilan what's real bu yerda kalit so'zlar See, we do not Not think they're important. Not important. importantni belgilab qo'yamiz ya'ni ular muhim emas deb o'ylaymiz ya'ni odamlar tushlarni muhim emas deb o'ylaydi endi audioni tinglaymiz va to'g'ri javobni belgilaymiz For our next psychology assignment, we have to do something on sleep and dreams. Right. I've just read an article suggesting why we tend to forget most of our dreams soon after we wake up. I mean, most of my dreams aren't that interesting anyway. But what it said was that if we remembered everything, we might get mixed up about what actually happened and what we dreamed. Mmm, Look, hozir juda qiziq ma'lumotni to'g'ri javobni aytdi i read that if we had remembered everything we could not be we could not remember what actually happened in our lives deb ketyapti ya'ni b javobni paraphrase qilyapti real so'zni actual deb paraphrase qilib o'zgarib ketyapti ya'ni agarda hamma narsani eslab qolsak tushlarda bo'lgan hamma narsani aslida nima bo'lganligi bilan chalg'itib yuborishimiz mumkin deb aytyapti demak b javob judayam judayam to'g'ri javobga yaqin kelyapti yana tinglaymiz so it's a a sort sort of of protection it is a sort of protection ya'ni bu himoya vositasi o'z o'zidan ma'lum bo'ldiki b to'g'ri javob yana tinglaymiz b to'g'riligini yana bir marta tasdiqlab ketish kerak luk I hadn't heard that idea before. I'd always assumed that it was just that we didn't have room in our memories for all that stuff. Me too. Hmm. I'd always assumed that I would always assume that simply we do not have enough room for our dreams, in our memory capacity to get ya'ni men doim taxmin qilardimki shunchaki bizni miyamizda tushlar uchun yetarlicha joy yo'q deb a javobni aytyapti lekin a javob to'g'ri javob emas bu shunchaki lukning taxmini savolni eslagan bo'lsangiz savol lukning taxmini haqida emas edi balki u o'qigan sabab haqida edi u o'qigan sabab b javob bo'ladi C javob haqida ham boshda qisman gapirib ketdim I don't think that idon't actually interesting enough my dreams are interesting enough deb ketdi ya'ni tushlarimni yetarlicha eslab qolish darajasida qiziqarli deb o'ylamayman dedi ko'ryapsizmi sni boshida aytib ketdi lekin o'zini tushi haqida gapirdi barcha odamlarning tushi haqida emas s noto'g'ri javob keyin b ni aytib yana bir marta to'g'riligini tasdiqlab ketdi oxirida a javobni men shunday deb taxmin qilardim deb aytib ketdi demak bu ham xato to'g'ri javob b ikkinchi savolga o'tamiz va ikkinchi savolni audiosini tinglashdan oldin yaxshilab o'qib tarjima qilib olamiz yangi so'zlarni 2. What do Luke and Susie agree about dreams predicting the future? Bu yerda kalit so'z agree so'zi ya'ni ular ikkalasi ham shu fikrga qo'shiladi tushlar kelajakni bashorat qila olishi haqida deb aytayapti. ko'ryapsizmi Luke bilan Susie gaplashganda bittasi aytib ikkinchisi i do not think so i don't think so desa bu javobni ola olmaymiz. bu fikr to'g'ri bo'lmaydi bizga ikkalasi ham agree bo'lgan rozi bo'lgan javob kerak a javob it may just be due to chance due to chance degani shunchaki to'g'ri um, kelib qolganligi uchun bo'lgan bo'lishi mumkin shunchaki tasodifan bo'lgan bo'lishi mumkin ma'nosida kelyapti Chance chancni tasodif ma'nosi ham borda demak tushlarimiz kelajakni ayta olishi shunchaki tasodifan bo'lishi mumkin b it only happens with certain types of event faqatgina ba'zi hodisalar bilangina bo'lishi mumkin ba'zi hodisalar bu yerda kalit so'z faqatgina ham kalitso'z masalan barcha hodisalarda bo'ladi desa b ni ololmaymiz ba'zilarda faqatgina ba'zilarda degandagina b ni olishimiz kerak s so, it happens more often than some people think yani more often than calculus bu yerda ba'zi odamlar o'ylagandan ko'ra ko'proq bo'ladi ya'ni ko'proq bo'ladi biz o'ylagandan ko'ra ba'zilar o'ylagandan ko'ra desa c javobni olamiz endi audio tinglaymiz what do you think about the idea that our dreams may predict the future it's a belief that you get all over the world yeah lots of people have a story of it happening to them But the explanation I've read is that that for each dream that comes true, we have thousands that don't. дон hmm. qarang hmm. Suzy, juda qiziq ma'lumotlarni beryapti ko'pchilik shunday deb o'ylaydi butun dunyoda shukrni eshitasiz ya'ni tushlaringiz kelajakni bashorat qila oladi lekin Suzy o'qigan ekan, what actually actually I read is that actually there is that there there only one dream which which comes true and there are like thousands of dreams which do not come true. ya'ni haqiqatga aylanadigan tush bitta bo'lsa haqiqatga to'g'ri kelmaydigan haqiqatda bo'lmaydigan haqiqiy hayotda qaytalanmaydigan tushlar minglab bo'lishi mumkin deb aytayapti. demak bu kamdan kam bo'ladigan holat demoqchida s javob xatoligi isbotlanyapti ko'p bo'lmaydi aksincha tushlarning hayotga to'g'ri kelishi kelajakni bashorat qila olishi juda kam bo'ladi deb aytayapti. davom etamiz s javob chiqib ketdi xato javob But we don't notice those we don't even remember them we just remember the ones where something in the real world like a view or an action happens to trigger a dream memory right so it's just a coincidence really mm Hmm, m ana endi ular to'g'ri javobni aytdi qarang to'g'ri javobni aytishdan oldin b javobga o'xshashroq gap aytib ketdi ya'ni it only happens with certain types of event shunga o'xshashroq gap aytib ketdi lekin shuni o'zini aytmadi misol uchun aytyapti siz faqatgina yine... qaysidir hayotingizda qandaydir bo'lgan voqeani tushingizga bog'laysizda shuni eslab qolasiz aslida hayotga bog'liqligi bo'lmagan yani, juda ko'p tushlar bor biz ularni eslay olmaymiz ya'ni ba'zida aytasizku hayotda nimadir voqea bo'ladi men tushimda shuni oldin ko'rganman deysiz faqat mana shu tushlargina eslaymiz lekin qolgan tushlarni eslamaymiz deb aytyapti bga o'xshashroq javob ya'ni voqealar haqida gapirdi lekin ba'zi voqealar haqida gapirmadi ba'zi qaysidir voqealar degan yani, joyi yo'q uchun b javob xato chiqib ketadi shunchaki hayotda tuchadigan voqealarni eslab qolasiz xolos tushingizga bog'liq bo'lsa dedi lekin ba'zi voqealar uchungina ushular kelajakni bashorat qila oladi degan gapni aytmadi b ga o'xshash gap lekin xuddi bing o'zi emas ma'nosi yuz foiz bir xil emas ammo keyin lyuk bitta fikr qo'shib ketdi so just a coincidence deb ketdi coincidence degani tasodif degani demak bu shunchaki tasodif desa keyin qiz ham "Mhm" mm deyapti de. bu ha deganida to'g'ri degani demak to'g'ri javob a javob bo'ladi It's it may be just due to chance, like it is a coincidence. To'g'ri javobimiz a javob video o'z nihoyasiga yetdi videoni oxirgacha oh ko'rganingiz uchun katta rahmat umid qilamanki bu videodan o'zingiz uchun foydali ma'lumotlarni oldingiz video sizga manzur bo'lgan bo'lsa fikr va savollaringizni izohlarda yozib qoldiring javob berishga harakat qilaman va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr qadrdonlarim